sizga har akillagan itga tosh otishga to'xtamaysiz. Agar har xurgan itga tosh otaman deb to'xtasangiz, manzilingizga yetolmaysiz. Agar asalari pashshaga asalni naqadar yaxshiligini yoki asalni axlatdan yaxshiligini isbotlashga urinishi mumkin, urinmaydi. Isbotlamaydi chunki. Nega bu asal bu uchun qadrli, axlat chivin uchun qadrli? O'shaning uchun siz qilayotgan ish u asal darajasida bo'lsa ham, pashshalar uchun uni hech ahamiyati yo'q. Balki u ishingiz sizni bolday ishingiz, chivinlar uchun axlatday ishdir. Chunki ular uchun juda muhim bo'lgan narsa axlatdir.